چای وقت که تو دیدیله؟ آبش کی گام زیگوس تو کوزه بله آب تو آبش کی گام زیم است؟ برم ات کی گام بول لیچه پاسپورت میکرسون که با؟ یافته شدیس؟ ورزلات همون یافته تا؟ ورزلات آن یخش بوده می؟ ها زور. الله برکت سنه برسن، انشالله. سرخندریو. سرخندریو دینو شورچ تیرمیس شیربا جارکورگان. قزرق. قزرق. تندر سرخندریو کردیم کاشکدریو گن. سرخندریو گن. بز بز. آمی کاشکدریو لیله آبی آمی آزاد آبی. دیمیتریس کی شخصیده؟ تندر دی گزاره نقل دیم تاکه خانم بار. که هم زعتر کردن خارز میز بار کیتی بولادم. شده سه دمیدم دی دکه بیا سپت چیگله. Men Zato Karunan direktorimasman. Shuning uchun o'zimni bilganimcha, o'zim shu aeroportda holatlarga qarab sizlarga bitta addushi tavsiya aytib o'tmoqchiman. I dokumenti yo'qlarga ham bir qator aytib o'tmoqchiman. Kimdir dokumenti yo'q bo'lsa, misol 2-3 yildan beri yurgan bo'lsa, dokument qilmagan bo'lsa, farchka pechatlari bo'lsa ham xohlagan aeroportingizdan uchib ketayotgan paytingizda bu just strashniy narsa emas. Melisa adamı dostuyan polis aladı bu oldu. Şu tabi departasyon bu meslek. Bosa bosa özümüz ikiye basın değil mi ne? Özümüzü akelerimiz açıptı. Çayakana vunuk var. Benim olan gel orası ben şey adırız. Daha olası. Yani burada yani cinli iştahıyla açıp değil mi? Görüp bir mi? İşte ki noz nimetleri var. Kolol. Alba sallar efendim o orayı. Maşallah'da. Her daim de akalarım, şu halatdaki yenilerde birinci etajdan hem kirseyle olur adı, halısıyla ikinci etajdan kirseyle olur adı. Fakat yine registrasyon ahdilerden 2-3 saat aldın keseyle, melis adımları kamerah duradı. Ben bana şu halatda kirip var hemen. Körpür yenilerde hamurlu, yani keçik kifayet diye halat, metrodan kiriş yüzeyen ala derecede. Şu halatda her daim de atıp etken terminallarız, özellikle kürosuyla bulur adı, lift tarafından çıkıyla. Fakat bu tarafından çıkmıyla, hop mu? Birinci etajda kiriş holati ko'rganlarda bir onta militsiya xodimi yo'q, chunki registratsiya soat 6:50 da boshlanadi. Men 17:00 da olyapman. Videoda ko'rganlarda mana vaqtini ham ko'rsatib qo'ymoqchiman. Soat 5 da olingan video kechki paytga. Shu holatda kelib, bemalol aytib o'tganimda ikkinchi etajdan kirish holati hech kim yo'q. Faqat bir onta militsiya xodimi yo'q ko'rganlarda. Registratsiyalarni mana shu holatda kelib, ko'rsanglar bo'laveradi. O'zbekiston hayvonlari 51dan 63 stogacha, yuterdiki 71dan 90 stogacha mashtaratda bo'ladi. Men bir qator O'zbekiston hayvonlarini boshqa ko'rsataman. Ko'rib turganlaringizdek hech kim yo'q. Bemalol registratsiya. Akalar yaxshimi? Qiyinchilik bo'lmadimi? Kirib oldinglarmi? Hammasi cho'tkimi? Davolanmaysizlar? Nimalar mumkin emas ekan? Shuni aytib qo'ying. Nima mumkin emas ekan? Elektroshok mümkün müyüz? Batarya kele, katta akkumulatörün nesilen mümkün müyüz? Akele yaksı uçuk et olayla. Sağ ol olayla. Salamat olayla. Hop. Hayır. İşlerimiz olmaz. Gel bir herkes. Sizin maşı gol etken akü görürümüz. Bir iki yıl dokumenti ödük etken. Farşı ki peçete bollar. Bosa, yolda kança harajatı bollar. Yol kere narkı bilen, opşi sunmasını aydı. İyi hamda adlen diyem. Bu kadar çöntür versin. Yol kere tuda abrat ne abrat barıp gireş 8000 rubl buladı. Mesleden mesle geçer. Eğer farşı bir peçete bulup, dokümeti yok olsa, 1.500'den 2.000 geçe harcat var. 1.500'den 2.000 euro geçe harcat var. Siz açsın onu da, biz abone açılalımız. Resmeni kanalımda körügenden ki, kanakada bu skitke buluşken, hiçbir skitke haber alırız. Siz namazı etmişse 500 euro skit kılalım. 500 euro. Eğer Hayat ve Ahmet namazı sizlerle 500 euro skitke buladı, şu körtürgen numarayla telefon kılıyla. Hemege, assalamu aleyküm, aziz yurttaşlar. İnşallah bugün Samarkandlı akalarımızı, aeroport Vunuk'a yapıp geldi. Neçə ay ötü getdi dedilər? Abşı ki gəmiz qolsa 9 ay bolu yaptı, abşı ki gəmiz yiyməz, hə? Bir mətdə ki gəmiz bolu yəcə. Pasport mikrosonu kəbə, xolos. Bu oldu, başqa nəsə yox. Başqa nəsə yox. Xuda xolası, şu əkələrimizə azı çıralı qılıb, ap kirib, küzatı bəyəmiz, içkərdə, xolatla deyən bir qada özlərdən fikirləndi. İştəsə, qaysa bir kampaniyə bilet oyan sizlə? Bizə qaysa qaldı. Ya Özbekim hükümətdə bizdən aldı ilə? Özbekim hükümət yox. Ya bizdən aldıyız. Qaysa aviya kampaniya, qay güçü yəsizlə? Qonaq şart mı? Qonaq şart Samarqand. Xudo xolasa inşallah video davomida sizlarga ko'rasizlar. Qanday holatlarda akalarimiz o'zlari fikrlarini aytishadi. Ishlar qalay bo'ldi? Yaxshimi? Ismingiz nima aka? Ismim Begzod. Begzod aka. Meni taniysizmi o'zi? Ha, taniyman. Qanchadan beri kuzatasiz? Kelganingizdan beri kuzatib. Bugun yigirma turibdi. Men qaradim, shu anchadan beri bor. Sheriklar ketdi, tavsiya qilishdi. Sheriklar ketdi, tavsiya. Biletni bugun oldingiz-a? Xo'p, kirganman, bilet hali Neçə pulga aldılar mənə? 19000.
19 ming rubldan srochniy bilet oldi dedi. Telefon qildik, bilet kerak, kim olib ketding? Shu nomli abrashasiz qilinglar, xudo xolasa. Taksilari bilan, dokumenti yo'q, ham yo'q, ichida chiroyli. Sizning ismingiz nima, jiga? Muhammadjon. Muhammadjon aka, nima ish qildingiz siz? Shu kirishada. Kirisha, tomini xat yoqib tashadingiz. O'rislar tomini yoqib tashadi. O'rislar tom. Yaxshi bo'ldimi? Ha, zo'r. Alloh barakasini bersin, inshaalloh. Sizni shep yana bir assalomu alaykum. Ismingiz nima? Nurmuhammad. Nurmuhammad aka, siz ham Samarqand? Yo'q, men Surxondaryo. Surxondaryo Dino Shorch termiz Sherobod Jarqo'rg'on. Qiziriq. Qiziriq. Tandir Surxondaryo qaraydimi Qashqadaryoga? Surxondaryoga biz Ona Qashqadaryoliklar ama yomon yozadi ama. Dmitriyskiy shosseda tandirni go'zalini qiladi deb aka xonim bor. Addushi Dmitriyskiy shosseda borib tandir yeganlar bormi? Komentariyaga yozib qo'yinglar. Aka yaxshiman emas, qiyinchilik bo'lmadi. Melisalar to'xtatib, boshlar ortmadimi? Xudosi inshaalloh bu yog'iga ham ortmaydi. Hozir bir chiroyli olib boramiz. Shep, siz yoshingiz katta ekan. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz odam qayerdan? Samarqand. Samarqand. Samarqandning noni shirin, noni danam, so'zi shirin deydi-yu. Gap yo'q. Aka jonim, joningizlar sog' bo'lsin. Qiyinchilik bo'lmadimi? Sog'lar jinni tushib qoldi. Uyga borib bir dam olib, bahorda qaytamiz. Xudo xolasa musofirlarga omad, uchga tekanlarga yoqimli parvoz tilaymiz. Tavsiya qilamizmi? Tavsiya qilamiz. Gap yo'q, sog' bo'linglar. Ketdik, olinglar sumkani. Xudo xolasa aka-ukalarni videoda o'tkazmaganlar, bu safar sizlar uchun foydali hamda qiziqarli videolar qilib beramiz. Kanaldan uzoqlashmanglar, podpisasi Instagram ochib qo'ydim. Podpisasi qilib qo'yinglar jigarlar. Xudo xolasa sizlar uchun foydali bo'ladi. Juda ham ko'p vatandoshlarimiz o'tgan videomda kunduzgi holatini ko'rsatganimga Vnukovo aeroportda kechki paytdagi holatlarda ukam ko'rsating. Qanday holat bo'lyapti? Uchish reyslarini ko'rsating ukam deganligi uchun bugun inshaalloh yana qorlar yog'ishiga qaramasdan, sovuq bo'lishiga qaramasdan sizlar uchun imkon qadar har doimgidek Vnukovo aeroportdan chiroyli video qilib berishga harakat qilaman. Kommentariyalarda sizlar javob berib o'tmoqchiman. Juda ham ko'p meni qiynayotgan kommentariyadagi savollar. Ukam zato koronadan qarzimiz bor. Ketsa bo'ladimi? Ishlasa demaydimi deb juda ko'p yozishdi jigarlar. Men Zahdo Karonan direktor emasman. Shuning uchun o'zimni bilganimcha, o'zim shu aeroportda holatlarga qarab sizlarga bitta addushi tavsiya aytib o'tmoqchiman. Kimdan-kim Zahdo Karonadan qachondir qarz olgan bo'lsa, to'lamayotgan bo'lsa, borib kelayotgan bo'lsa, gap yo'q. Men hech narsa demayman. Faqatgina sudga oshib ketmagan bo'lsa, bemalol uchib ketaverasizda. Misol, ko'p aka-ukalarimiz ukam 2-3 yildan beri borib kelyapman, ishlasa bo'lmayapti deb yozibdi. Addush akalarim, doimgidek borib kelaveringlar. Faqatgina shu sudga oshib ketmagan bo'lsa bo'ldi. Juda ham go'zal savol bo'lyapti. Xudo xolasa, video davomini o'zingizlar ko'rasizlar. Dokumenti yo'qligiga bir qotib aytib o'tmoqchiman. Kimdir dokumenti yo'q bo'lsa, misol 2-3 yildan beri yurgan bo'lsa, dokument qilmagan bo'lsa, farchka pechatlari bo'lsa ham xohlagan aeroportingizda uchib ketayotgan paytingizda bu just strashniy narsa emas. Melisa odamni to'ssa ham pulingiz oladi bo'ldi. Kitobi deportatsiya bo'lmasa, ko'ngilni to'q qilib, Allohga tavakkal qilib bemalol ketsanglar bo'laveradi. O'zbek Migmator aviakassasidan bilet olmoqchi bo'lsanglar, ko'rib turgan nomerlar orqali bilet olsanglar bo'laveradi. O'ta go'zal savol bo'lyapti, shuning uchun endi ko'p gapirmayman. Qani Bismillah rahmat rahim deb qaytgancha metro taraf bilan kirish holatini ko'rsataman. Kechki paytga reysga qaysi kirish holati zo'r deganlar uchun bir qator video davomida o'zingizlar ko'rasizlar. Sizlarga qaysi ma'qul bo'lsa, shu holatda kirsanglar bo'laveradi. Bo'lsa o'zimizga bo'lsin deb mana o'zimizni akalarimiz ochibdi. Chayxona Vnukovo. Bemalol kelaverasiz mana shu adres. Xudo xolasa Vnukovo aeroport oldida ertaroq kelganlarga tavsiya kirib bemalol hujum qilasizlarmi yo zavtrak qilasizlarmi erta kelganda xudo xohlasa mana shu yerga bir choy poy ichib ketaverasizlar o'zimiz akamiz ochgan videoda boshida qo'yib qo'yaman adresni ko'rdinglar bari taksi akan hamma shu yerda ekan mana bu yerda endi jinni ishtahlilar ochib qo'yaman ko'rib turganlarda mana shunaqa noz ne'matlari bor halol kolbasalar ham qanday bo'ladi mana shu holatda ko'rib turgan katta zamin har doimda akalarim mana shu holatda kelganlarda birinchi etajdan ham kirsanglar bo'laveradi xolisi ikkinchi etajdan kirsanglar bo'laveradi faqatgina registratsiya vaqtinglardan 2-3 soat oldin kelsanglar milisiya xodimlari kamroq turadi
Men mana shu holatda kirib boraman. Agar metroda kelgan bo'lsangiz, mana shu holatda chiqib, qayerga yurishni bir qator ko'rsatib o'taman. Metroda milliy xodimlar bormi deganlarga, metro ichida yo'q. Mana shu holatda 1 2 deb yozgan mejdan o'tdim. Shunga qarab to'g'riga yuramiz. Mana shu to'g'riga yuriladi jigarlar. Demoqchi bo'lganim, metro ichida milliy xodimlari turmaydi. Agarda metro bilan kelayotganlar bo'lsa, hozir ko'rsatib bo'lganim tepa taraf bilan tushib, mashq holatda kirib ketsanglar bo'laveradi. So, birinchi vihda milliy xodimlar tursa yoki unda ikkinchi etajda milliy xodimlar tursa, metro ichi bilan kirib ketsanglar bo'laveradi. O'zingizlar hozir video davomida ko'rasizlar. Agar ma'qul bo'lsa, shu taraf bilan kelishni tavsiya qilaman. Doim ham turmaydi. Xudo xolasa, sizlar ko'rasizlar. Ming bor uzr. Boshida videoda ovozimiz jinni past bo'lib qoldi. Uzr so'raymiz. Mikrofonga jinni yetmoqchi deb qo'yibmiz. Mana shu holatda akalarim uchot bilan ketiladi. Xudo xolasa, sizlar ko'rasizlar. Ko'rib turganlarda hamdli, mana kechki paytdagi holat, metrodan kirish juda ham a'lo darajada. Shu holatda har doim aytib o'tganim, terminallaringizni o'zingizlar ko'ra olsanglar bo'laveradi, lift taraf bilan chiqinglar. Faqat bu taraf bilan chiqmanglar, xo'pmi? Birinchi etajdagi kirish holati ko'rib turganlaringizdek, bironta militsiya xodimi yo'q, chunki registratsiya soat 6:50 da boshlanadi. Men 17:00 da olyapman. Videoda ko'rib turganlaringizdek, mana vaqtini ham ko'rsatib qo'ymoqchiman. Soat 5'te olingan video kechikib aytgan. Shu holatda kelib, bemalol 2-chi stajga qarab chiqa olasizlar akalarim. Xo'p, 2-chi stajdagi holatni ham to'g'ri ko'rsatib beraman. Aytib o'tganimdek, registratsiya 2 soat oldin kelsanglar, bironta militsiya xodimi bo'lmaydi. Endi har doim shunaqa bo'ladimi, yo'qmi bilmadim. Lekin men doim kelaman, shu holatda hech kim bo'lmaydi. Aytib o'tganimdek, 2-chi etajdan kirish holati hech kim yo'q. Faqat bironta militsiya xodimi yo'q, ko'rib turganlarda. Registratsiyalarni mana shu holatda kelib ko'ra olsanglar bo'laveradi. O'zbekiston hayvonlari 51 dan 63 stogacha, yuterdiki 71 dan 90 stogacha mashtaratda bo'ladi. Men bir foto O'zbekiston hayvonlarini ko'rsataman. Ko'rib turganlaringizdek hech kim yo'q. Bemalol registratsiyadan 1-2 soat oldin kelsanglar, shunaqa komfortni o'tib ketasizlar. O'tganlardan keyin militsiya xodimlari sizni to'smaydi. O'tib bo'lganlardan keyin faqatgina kirishda to'sadi xolos. Mana shu holatda turib olish mumkin. Hozir payt hech kim yo'q emas, siz o'ta ham go'zal ketasiz bu yog'iga. Inshaalloh. Allohdan so'rab kelaverasiz. Mana O'zbekiston hayvonlarini bir qator obzor qilamiz. Bugun Samarqand, Urganch, Toshkent reyslari bor. 32 8 hamda 23 5 vagon. Qaranglar, juda ham ko'p. Akalarimiz registratsiya vaqtini kutishib turibdi. İnşallah imkon qadar video qilib beramiz. Oxirigacha video bo'ladi. Toshkent 32.8614 reys. İnşallah. Qaytgan janob, ko'rib qolasiz 51 dan 60-chi stoga. Azimut kompaniya terimiz yaqinda ko'rib turganingizda Buxoro registratsiyasi bo'layapti. İnşallah hammasi a'lo darajada. Shuning uchun yana ma'lumot, lishni yukka kilosi 400 rubl. Hozir bu yerdan shunchak ukalarimiz Xonov Sharqov kompaniyasiga registratsiyani kutyapmiz. Bularni bilasizlar 550 rubldan kilosi. Xulosa, bugun sizlarga foydali video bo'ldi. Imkon qadar qadish yaxshi. Akalar yaxshimi? Qiyinchilik bo'lmadimi? Kirib oldinglarmi? Hammasi cho'tkimi? Davolanmaysizlar? Nimalar mumkin emas ekan? Shuni aytib qo'ying. Nima mumkin emas ekan? Elektroshok. Elektroshok mumkin emas, batareykali katta akkumulyatorli narsalar mumkin emas. Akalar yaxshi uchib ketib olinglar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Xo'p, mayli. Ishlaringiz omad. Gapiraylik.